assalomu <imdian> alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari va mehmonlari ushbu video darsligimiz oqsil biosintezi mavzusiga oid bo'ladi tayyor bo'lsangiz darsimizni boshladik oqsil biosintezi dnkdagi nukleotidlarning ketma ketligi asosida oqsil molekulalarining sintezlanishiga oid bo'lgan jarayonlarga aytiladi oqsil biosintezi o'z navbatida ikkita bosqichdan iborat bo'ladi bular transkripsiya va translaksiya bosqichi birinchi ko'rib o'tadiganimiz bu transkripsiya bosqichi transkripsiya bosqichi bu hujayraning yadrosida kechadi agar organizm ekoid organizm bo'lsa albatta demak hujayraning yadrosida bilamizki dnk joylashgan agar dnkning bir zanjirdagi nukleotidlar ketma ketligi mana shu tartibda bo'lsa ikkinchi zanjir albatta unga komplementar bo'ladi ya'ni masalan adenin qarama qarshisida temin yoki goning qarama qarshisida setazin nukleotidi joylashgan tartibda nukleotidlar dnkkomplimentar bo'ladi mana shu dnk bir zanjiridan informatsion rnk molekulasi hosil bo'ladi mana shu informatsion rnkning hosil bo'lish jarayoniga transkripsiya deb ataladi bu jarayonda ernk polimeraza fermenti ishtirok etadi dnk bir zanjiri informatsion ernk uchun nusxa ya'ni matrisa vazifasini bajaradi dnk bir zanjiridan hosil bo'lgan informatsion ernk endi yadrodan sitoplazmaga chiqariladi shu bilan oqsil biosintezining birinchi bosqichi ya'ni transkripsiya o'z nihoyasiga yetadi navbatdagi bosqich bu translyatsiya bosqichi translatsiya bosqichi hujayra setoplazmasida kechadi hosil bo'lgan informatsion ernk molekulasi libosomalar bilan birgalikda kompleks hosil qiladi bizda yana bir ernkning bir turi transport ernk ishtirok etadi transport ernksining vazifasi ativ energiyasi hisobiga faollashgan amino kislotalarni oqsil biosintezi bo'layotgan jarayonga tashib keltirish vazifasini bajaradi masalan metionin amino kislotasini ushbu transport rnk biriktirib oladi ya'ni akseptor yani, qismi ya'ni aminoatsil qismiga biriktirib olib oqsil biosintezi bo'layotgan jarayonga olib keladi va bu yerda informatsion rnkdagi kodonlar bilan transport rnkdagi kodonlarning mosligi tekshiriladi albatta kodonlar ba, antikodonlar bar kiyen, erinka, va antikodonlar bir biriga mos kelgandan keyin transport rnk aminokislotalarni mana shu yerga tashlab ketadi va bizda navbatdagi transferingga rnk masalan gelisin aminokislotasini olib keladi va bu yerda ham kodon antikodonga mosligi tekshiriladi birinchi kelgan transport rnk esa o'zining amino kislotasini ikkinchi transport berib o'zi navbatdagi aminokislotani olib kelish uchun ketadi endi ribosomalar siljiydi ya'ni informatsion erinka zanjiri bo'lib ribosomalar siljiy boshlaydi va navbatdagi transport rnk keyingi aminokislotani tashib keltiradi bunda ham birinchi kelgan transp rnk keyingi transp rnkga aminokislotalarni berib navbatdagi o'zining aminokislotasini olib kelish uchun ketadi va shu tartibda ribosomalar yana siljiydi yana yangi transp rnk keladi va yana shu tarada o'zining aminokislotasini berib polipeptid zanjir ketma ketlikda sintezlanib boradi va bu yerda oxirida ya'ni informatsion erinkaning oxirida bitta triplit aminiokislotalarni kodlash jarayonida ishtirok etmaydi biz ularni ma'nosiz kodonlar deb atargan edik demak ma'nosiz kodonlarga kelganda oqsil biosintez o'z nihoyasiga yetadi va ribosomalar informatsion erinkadan ajraladi va mana shu tartibda oqsil biosintezi nihoyasiga yetadi bu yerda oxirgi triplitimiz aminikislotalarni kodlash jarayonida ishtirok etmaydi transport erinkalar soni ya'ni xilma xilligi oltmish bir xil, xil ko'rinishda bo'ladi chunki aminokislotalarni kodlovchi ma'noli kodonlarimiz ham oltmish bir xil demak unga mos antikodonlar ham oltmish bir xil bo'lishi kerak demak oqsil besintezining translatsiya ya'ni ikkinchi bosqichi setaplazmada o'z nihoyasiga yetadi e'tiboringiz uchun rahmat keyingi video darsliklarimizda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang chunki telegram kanalimizda mana shu mavzularga oid masalalar yechimlari va masalalar berib boriladi